Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Assalomu alaykum sadoqatli muxlislarimiz. Biz jonli efirimizni boshlaymiz. Demak, efirda gap chiqdi tok shousi. Demak, aynan bugun ham qiziqarli bo'lgan mavzu borasida fikrlashamiz. Sizda ham fikr va mulohazalar bo'lsa, jonli efirdamiz. Telegram botimizga SMS'laringizni yo'llash imkoniyatiga egasiz. Bizni ashaddiy muxlislarimiz desak to'g'ri bo'ladi. Juda ham yaxshi bilishadi. Bizga kelgan murojaatlar asosida biz mavzuni tanlaymiz. Va bugungi mavzuyimiz ham aynı bir murojaat asosida tanlangan. Demak, bugungi mavzuyimizni e'lon qilamiz, ya'ni 30 yoshidagi o'smirlar. Bobur adashmasam, sizning ham farzandingiz 30 yoshiga keldi. To'g'ri. Qiyin bo'lmayaptimi? Yo, to'ng'ich o'g'lim 30 yosh edi. Azgina qiyinchiliklar bo'lib turadi, lekin bundan ham o'tib olamiz. Bu paytda ko'p urush kerak emas, bilasiz-a? Qattiq qo'l bo'lish kerak emas. Biz hech ham urushmaymiz. Nima tsixob deymiz? Mayli, sen haqsan deymiz. Oho, bunda boshingizga chiqib olmaydimi? Bilasizmi, Dilnoza, eng asosiysi meni farzandim 30 yoshiga yetib kelganidan xursand bo'laman aslida. Albatta, bu ham katta baxt har bitta ota-ona uchun. Keling, murojaatni eshitamiz, keyin fikr mulohazalarga o'tamiz. Demak, aziz yurtdoshlar, aynan bugungi mavzu borasida bizda ovozli murojaat bor. Qanday gap chiqqan ekanligini hozir bilib olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, sizlarga savolim bor edi. O'g'lim 14 yoshda. Hozir o'g'limni feliga umuman chida bo'lmayapti. Adasining gapini gap demaydi. Agar ota bola o'rtasida biron bir gap chiqsa, o'g'lim otasiga qo'l ko'tarishdan ham to'ymayapti. Mashinaqa juda ham qo'rqaman. Erim o'g'limni noto'g'ri ishlarini ko'rib, juda ham tanbeh beradilar. Hatto ish qilib qo'ymasin deydi, ko'p urishadilar. Hammasi to'g'ri gaplar, uni foydasi uchun gapiriladi. O'g'limni to'g'ri tushunmaydi. Yaxshi gapga ham ko'nmaydi, yomon gapga ham ko'nmaydi. Gap qaytaradi, ovozini boricha baqiradi. O'zim aqlliman, men bilan ishli bo'lmasin deydi. Erim bilan juda ham asabiylashib qolamiz. Lekin o'g'lim uchun bitta gapgan, ikkita gap ko'p. Na yaxshi gapga ko'nadi, na yomon gapga. Bu o'tish davri qachongacha davom etarkini qotdi o'g'limni bunaqa o'tish davrini vobshe his qilmaganmiz. Ne ikkinchi o'g'limni bu davr og'ir kechyapti. Maslahatingiz uchun oldindan rahmat kattakon. Mana murojaatni birgalikda eshitdik. Barcha ekspertlarimizga, studiyamiz mehmonlariga eng avvalo assalomu alaykum deymiz. Feruza opa, 30 yoshi aslida bu qanday davr? Nima uchun 30 yoshi deyiladi? 30 yoshi deganda o'zi nimadan nimaga o'tadi degan savol tug'iladi. Bu bolalikdan kattalikka o'tish davri deyiladi. Psixolog olimlarining fikricha, bu tabiat bilan unchalik bog'liq emas, ya'ni bizning organizmimiz bilan qismangina bog'liq. Eng avvalo bu bolani organizmi kattalarni organizmi sifatini olishi boshlab, unda gormonal o'zgarishlar paydo bo'ladi. Bu narsani o'zi ham bolalarda psixiatsional buzilishlarni, odam o'zini o'zi tushuna olmayotgani, o'zini tanasini his qilishi, qiynalishi shunaqalar bilan bog'liq bo'lsa, olimlarning fikricha o'tish davrini krizisi deydi. Krizis bu haqiqiy ijtimoiy hodisa deyiladi. Ya'ni odamlar o'rtasidagi munosabatlar asosida kelib chiqadi deydi. Shuni aytishim kerakki, qanchalik jamiyatda sivilizatsiya yuqorilashsa, madaniyat darajasi yuqorilashsa, bunaqa krizis davrlarini o'tishi shunchalik qiyinlashar ekan. Pastroq darajadagi sivilizatsiyalarda bunaqa o'tish davri bunaqa krizislik ko'rinishda bo'lmaydi. Necha yoshdan necha yoshgacha davom etadi? Bu narsa hozirgi paytda akseleratsiyani jarayonida ozgina orqaga surilgan, ya'ni 11-12 yoshda boshlanadi. Hattoki 10 yoshda ham ba'zi paytda namoyon bo'lishi mumkin. Davom etishi ham individual har doim 13-14 yoshda tugab, ana silliq ko'rinishga kelishi mumkin. Ba'zi paytda 17-18 yoshgacha ham davom etadigan, cho'ziladigan holatlar. Biz ota-onalar qanday bilishimiz mumkin? Aynan mana shu davrga farzandimiz o'tganini yoki bir kayfiyatsiz yurgani uchunmi yoki aytganimizni qilmasami? Qanday ajratib olishimiz mumkin? Eng avvalo bolalarda tanasini o'zgarishi, gormonal o'zgarishlarni paydo bo'lganini o'zi signal. Ya'ni bolalarning bo'yi o'sib, kattalarning figurasi kattalarnikiga o'xshayotgani, shuni oqibatida
Hatta ki o'smirlarda azgina tanasini tuzilishi besonaqa ko'rinishga kelishi boshlaydi. O'zini o'zini eplolmay qoladi, harakatlari sal qo'polroq, qo'lidan narsa tushib ketadigan, shu narsani o'ziyoq belgi. Shuni bilish kerakki, bunaqa paytda aynan miyada ham o'sha gormonal o'zgarishlarning fonida har xil o'sha o'zgarishlar paydo bo'layotganini tasavvur qilaveringlar. Bu paytda o'smirlarda refleksiya rivojlanadi, ya'ni o'zini boshqalar bilan solishtiradi. Men o'zi nimaga yariman, nimaga yaramayman, o'ziga beradigan bahosi ozgina o'zgarishni boshlaydi. Eng muhimi bekorga etilmaydi psixologlar tomonidan. Buning uchun eng muhim narsa o'rtoqlar bilan munosabat deydi. Men bilan kimdir o'rtoq bo'ldi, kimdir telefon qildi, kimdir meni tabrikladi, tabriklamadi. Bu narsa ular uchun fojia darajasigacha ko'tarilishi. Emotsional bo'lib qoladi. Ha, emotsional buzilishlar, emotsional fonni juda ham ana yorqinligi shunaqa belgilar. U urushmasligi ham mumkin, sizga gap qaytarmasligi ham mumkin. Lekin ichida saqlaydi. Aksincha odam o'b bo'lib qolishi, o'zini xonasiga kirib qamalib olishi, ichidagi narsalarni aytmasligi yoki bo'lmasam jim bo'lib qoladi go'yoki. O'shunaqa ko'rinishlarda ham yuzaga kelishi mumkin. Bu holatda nima qilishimiz kerak? Keling, bu holatda nima qilishimiz kerak degan savolni javobini bir ozdan so'ng izlaymiz. Hozir o'smir yoshidagi mehmonimiz borlar. Psixologimizning gaplari qanchalik bir-biriga yaqin kelyapti, ularni suhbatga chorlab ko'ramiz. Ular bu mavzuni aytayapti, qanday fikrda ekanlar. Shohruh, xushkelibsiz. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar yaxshimi? Bo'ladi, normal. Aha, necha yoshdasiz? 15. 15 yoshdasiz. Demak, 8-sinfda yoki 9-sinfda? 9. 9-sinfda o'qiysiz. Xo'sh, o'smirlik davridasiz. Ko'proq kimlar bilan ziddiyatli, muammoli bir vaziyatlar yuzaga kelyapti? Oyingiz bilanmi yoki maktabda o'qituvchilar bilanmi yoki psixologimiz yuqorida aytdilar. Kimdir tabriklamasa ham bu ta'sir qiladi dedilar. Shunaqami? Hozir bunda chetdan qarasangiz sizga navbat bermaganimizga jahlingiz chiqayotganiga ham o'xshab turibdi. Menda ko'pincha o'qituvchilar bilan chiqisha olmayman. Nima sababdan? Bilmayman, katta ham chiqisha olmaymiz-da, urush ketamiz ko'pincha. Shohruxni bir odatlari menga juda ham yoqdi. Muallifimiz aytdilar, Shohruh maktabdagi gapni uyga olib kelmasa ekanlar, uydagi gapni tashqariga olib chiqmasa ekanlar, o'qituvchilar bilan ham bo'lgan muammolarini onalarga aytmasdan shu yerini o'zida gaplashib hal qilib olar ekanlar. Bunday nima deydi, salohiyat deydimi, qayerdan kelgan? Kimdir aytganmi shunday qiligin deb yoki kattalarga o'xshashni xohlaysizmi ko'proq? Yoki bo'lmasa maktabning gapni uyga olib kelsangiz, ona joyingizdan ko'proq dakka eshitasizmi? Shundan qo'rqasizmi? Ko'pincha uyalaman o'zi. Nimadan? Uyalaman, o'sha o'ylayman, o'z shu anaqa ko'chadagi gap, o'sha uydagi gap ko'chaga olib tursam, o'rtadan eshitsa, boshqalar eshitsa, qanaqa xayolga boradi deb anaqa bo'ladi. Hayajon bo'ladiki, uyalamanda. O'zim sekin hal qorim keladi. Onajoningiz sizni har doim tushunadimi? Nima deb o'ylaysiz? Yoki siz onajoningizni hamisha tushunasizmi? 50-50. 50-50. Qaysi gaplarini unchalik yoqtirmaysiz? Qaysi gapni ko'proq gapiradilar va sizga u yoqmaydi? Ko'pincha o'qiydigan gaplar yoqmaydi. Nima uchun men o'qimayapmanmi degan narsa xayolingizga keladimi yoki haqiqatan ham o'qimaysizmi? Balki o'qituvchilaringiz bilan bo'layotgan muammo ham aynan shundadir. Menda bir xil payt o'qishga qiziqish bo'ladi. Qiziqish birdaniga bo'ladi, lekin hayotga zerikish bo'lib qoladi. Yana o'qishga qiziqish bo'ladi, hayotga yana zerikish bo'ladi. Hech kuzatganmisiz, qaysi paytda ko'proq qiziqish bo'ladi-yu, qaysi paytda qiziqish yo'qoladi? Qachonki onajonim o'qi deganlarda yo'qolib qoladimi? Qachonki indamasalar o'qishga qiziqish paydo bo'ladi, deng. O'qituvchilardan, videolardan ko'p mana shu maktab problemasi bo'yicha gapish turganimda hayotga zerikish uyg'onib qoladi. Keyin hammada xafa bo'lib o'zim shu anaqa bo'ladi. Hayotda zerikib ketasiz. Zerikishadi. Shohruh, o'qituvchilaringiz ko'proq nima deb dakki berishadi? Nima uchun ular bilan ko'proq muammoli vaziyatga duch kelasiz? Ularni aytganini qilmaysizmi yoki qilsangiz ham norozi bo'lishaveradimi ular? Norozi, ko'pincha norozi bo'lishadi. Qarang, Shohruh, siz mana shunday vaziyatlar, mana shunday kelishmovchiliklar, ziddiyatlar yuziga kelgan paytda bu qorong'ulikdan o'zingizni qanday olib chiqasiz?
Kitap okuyasız mı, futbol oynayasız mı, yatıp okulayasız mı, televizor korasız mı, dostlarınız mı, aylanasız mı? Kaysa bura sizini esinizden çıkarış ki yordam beradı? Oturgan, şu yalnız koyan faydım, şu korongulaydı, bir uzun kalıp gitken faydım. Kupınca kedicekim o diyeyim ben. Ken oyumlarını, dodamlarını, şu ödeylerini, yaş kodlarını, etkenlerini, gapı boyunca. Sekin hareket kılıp ki uşanda okuske yani kızıkış payda bolasın demek kubrak okşum kerek yaxşı bu işləşim üçün ham okşum kerek degen narsanı hayalingizdən utqızasız. A dostlaringiz bilənçi? Ortaqlarım. Urşdırasızlar mı? Qadaydır gəplər tələşiş. Yoki ham ortaqlaringiz bilən yaxşımısınız? Unchalik divan bo'lmaydi. Bizi bir yam 52-50 deng. Mana hozir Shohruh sizni suhbatingizni eshitdik, tingladik. Onajoningiz Muhayyoxon ham studiyamizga tashrif buyurganlar. İkkita farzandning onasisiz. Nima shunchalik hayotda ko'p o'qi deb ularni tanbih berib urushib yurasiz? Endi tushunsa bo'ladi. Kutubxona xodimasi bo'lganlaridan keyin kitoblar tonnalab uyda hammasini o'qib chiqish kerak deb menimcha ko'proq daki verasiz. Endi men avvalan bor assalomu alaykum. Men birinchi navbatda o'g'illarim bilan do'st bo'lish harakat qilaman. Nima deganda bo'li perixatnoy bo'lgan uchun. Haqiqatan ham do'st bo'lishga harakat qiladilarmi? Oyingizni do'st sifatida qabul qilganmisiz? Ha. Do'stingizmilar? Hamma gaplaringizni ayta olasizmi? Hamma gapimni tushunarli bo'ldi. Xo'p, ko'pincha deyaptilar. Gapirsizlar oxirgacha Muhayyoxon. Ko'pincha? Ko'pincha uyda urushib ketsa anaqa ko'pincha ukam yonini olmaydilar-da, o'sha meni ham yonimni olib, ukam yonini olib. O'shanda tushunarli, hamma bolalarda bo'ladigan holat, ya'ni kattalar akalarini gaplarini eshitib ukalar xursand o'tirishi qarang. Nimaga Muhammad Ali'ni yonini olmasdan yonini olib Shohruh yonini olmaysiz. Mana sizga bitta savol. Uyda eng katta o'g'lim Shohruhbek bo'lgani uchun ko'proq unda ko'proq mas'uliyatda. Aytadi-yu, katta araba qatdan yursa, kichkinasi ham o'shatdan yuradigan gap bor. O'shaning uchun men bunga ko'pincha aytaman, sen akasan, sen o'rnak bo'lishing kerak, o'zing ukingga deyman. Ukasi uyda eng kichkinasi bo'lganiki, undan boshqa farzandim bo'lmagani uchun men uchun bir 11 yoshga to'lgan bo'lsa ham, men uchun chaqaloq dedi. Ko'proq erkalab anaqa qilaman. Lekin men o'g'lim katta o'g'limga ko'proq ishonaman-da, katta o'zimga kattadek qarayman-da, o'sha bu kattalarga katta kattaligi munosabatdek bo'laman. Birinchi navbatda do'stman. O'g'illarimga ko'proq aytamanki, ko'chadagi o'rtoqlaringga sirlaringni aytmalaring deyman. Do'st bor, dushman bor, vaqti kelsa urushib qolish bor, boshqasi bor. Faqat menga aytlaring, men bilan do'st bo'laring. Shu nuqtada sizni bu oilaviy tarbiyangiz qanchalik haqiqatga, mantiqqa yaqin. Psixologimiz Shahnoza opaga yuzlanamiz. Mana kichkina o'g'illarim 11 yoshga to'lsa ham kichkinaligini his qilaman, lekin kattasini kattasan deb urishaman deyaptilar. Bu to'g'ri tarbiyaga kiradimi? Yo'q, yo'q. Bobur, bilasizmi, nafaqat bu ularni holatlarda balki barcha ota-onalar xuddi shunday aslida kattalarni kattalardek ko'ramiz, kichkinalarni esa ko'proq erkalatamiz. Necha yoshda bo'lishdan qat'iy nazar, nima uchun shunaqa ekan? To'g'ri, avvalambor assalomu alaykum. Hozir bu yerda shunaqa vaziyatni ko'ryapmanki, ona tarafdan o'zini xohishini, то есть ular o'ylayapti, men do'stman deb. Na samom deli har doim bu narsa subordinatsiya saqlanib qoladi. Men do'st bo'lishga uringaningiz bilan oldingi kasbdoshim aytganlardiki, o'smirlar uchun ularni tenglarini fikrlari va ularni do'stligi ko'proq ahamiyatga ega. Va bu yerda Shohruhbek azgina ikkilanib javob berdilar. Ha, do'stmiz, yo'q desam hozir bo'lmaydi, noqulay bo'laman. Aql bilan javob berdilar. Ha, o'ylanib qoldilar va bu yerda baribir aytganingizdek, birinchi farzand, balkim o'zingiz ham birinchi farzand bo'lgandirsiz oilada. Chunki har doim oldingi oiladagi modelni ota-onalar o'zini oilasiga o'tkazadi va o'zlariga qanday munosabat qilgan bo'lsa, o'sha birinchi farzandiga sizga masalan ota-onangiz qanaqa mas'uliyat bilan talablar qo'yilgan bo'lsa, siz ham xuddi shu modelni takrorlaysiz. Va bu yerda shu holat kuzatilayotgan bo'lishi mumkin, chunki aytganlaridagi
masuliyatli bo'lishini va o'zini kattalardagi tushini xohlayman deb. Na samom deyle, bola masuliyat his qilsa u ochilolmaydi. To есть bu aytgandagi mana hozir motivatsiyani qayerdan olasiz degan savollarga kelajagimni o'ylayman, dodamni gaplarini, onamni gaplarini o'ylayman va shunga qarab harakatlanaman. Na samom deyle, bu juda ham katta masuliyatni beradi o'smirlarga va ularni ishonchini oqlash uchun ham harakatni boshlaydi. Вот, именно, наверное, balkim siz ko'p aytarsiz, mana ishonchimni oqlashing kerak, mani farzandimsan, to'ng'ich o'g'limsan degan ko'p ota-onalar birinchi farzandiga shu gapni qaytaradi. Lekin bu o'tish, ayni o'tish davrida salbiy holatlarga olib keladi, to'g'rimi? Qarang, yo'q, buni salbiy yoki ijobiy deb aytib bo'lmaydi, har bitta informatsiyani o'sha paytda mehrga zor bo'lib turyapti. O'tish davrida onadan mehr olgisi kelyapti, lekin ular aytayaptilarki, ukamni ko'proq erkalatib, men qolib ketaman. Lekin o'tish davrida qanchalik muhim mana mana shu holatga e'tibor qaratish. Juda ham muhim. Aytish bilan aytishning farqi bor. Birinchi talab qilish bor, ikkinchi aytgandagi o'tirib gaplashish bor va bunga e'tiborsizlik bor. Va bu yerda birinchi navbatda siz aytgandagi davleniya yoki bosim bo'ladi. Ikkinchida o'sha do'stona fikr, o'tirib gaplashib, nima xohlaysan, mana nima yordam kerak, mosh birga harakatlanamiz degan yondashish bo'lsa, bu yerda juda ham o'rinli. Lekin agar talab qo'yilib, juda ham plankani baland qo'yib turib, talab bo'lsa, bunda bosim bo'ladi. Aytganingizdagi juda ham deydi hozir ko'rmayman bir-biringizga qarab-qarab gaplashyapsiz-da chunki psixologda shunaqanaqa bor kuzatib turib ko'proq baho beradi chunki gap so'zlar emas neverbal harakatlar ko'proq informatsiyani beradi va bu yerda o'sha aytganingizdek mas'uliyat qo'yish ham talab qilish ham qanday buni qilishga juda ham katta o'rinli va ahamiyatga ega o'smirlarimizda ularni katta hayotga o'sha o'tish davri deganda biz bolalik bilan katta hayotdagi o'tish davri ko'proq tushuniladi va u yerga katta hayotga o'tishda mas'uliyatni o'rni juda ham katta. Ammo mas'uliyatni tarbiyalash esa именно o'smir davriga to'g'ri keladi. Buni tarbiyalash deganda qanday degan, qanday tarbiyalash kerak degan savolga to'g'ri ota-onalar tomonidan yondashilsa, buni salbiy emas, faqat ijobiy taraflarini ko'rishimiz mumkin. Bilamizki, aslida farzandlar xuddi shunday shohruh kabi fikrlashi to'g'ri. Go'yoki ularning nazdida men e'tiborsiz qolyapman, ukalarim mehr e'tibor bilan yaxshi ta'minlangan degan ma'noda va onam meni tushunmayapti yoki onam biroz aqlsiz bo'lib qolibdi degan fikrlar ham ularning nazdida bo'ladi, to'g'rimi Gulchehra opa? Bu qanchalik to'g'ri ekan, ularni fikrlarini to'g'ri yo'naltirish uchun biz ota-onalar nima qilishimiz kerak? Assalomu alaykum. Men bu masala hozir o'tish davri masalasi, umuman farzandlar tarbiyasi juda hozir menga men hozir ham gaplashib o'tirgandim. Menga sal murakkabroq nimaga desangiz, men juda kech turmushga chiqqanman-da. Keyin farzandlarim bilan oramizdagi farq ancha katta bizani. Juda ham katta. Nechta farzandingiz bor? Ikkita farzandim bor. Men 30 dan oshganimdan keyin farzandli bo'lganman, o'shaning uchun to'g'risi men qiynalganman. Men uje katta bo'lib, hamma yo'limni topib, ishimni topib, hamma narsam kompaktni bo'lgan paytda men bola bilan shug'ullanishim kerak bo'lganda keyin menda qiyin bo'lgan bu. Bu jarayon juda ham qiyin, har xil oilada har xil bo'ladi bu. Menda nimaga qiyin bo'lgan? Chunki o'g'limni o'zi hozir ham, masalan, birinchi farzandim o'g'il, hozir ham uncha-munchaga ochilib ketmaydi. U o'zi qanaqadir yopiq bo'ladi, qanaqadir. Shunaqa tabiatan shunaqa. Tabiatan shunaqamikin yoki o'tish davrida qandaydir bir Yo'q. Unichi hozir mana gaplashib o'tirsangiz, yo'li topilsa birdan yaxshi gaplashib kulib hazirli joyiga qo'yadi lekin. Lekin joyini bilib-bilib gapiradi. Ungacha o'tish davri men unda sezmaganman ham. Chunki u bola o'zini o'zi ko'proq tarbiya qilgan deb o'ylayman. Chunki men o'g'limga hozir ham ishonaman, singlisiga ham anaqa qila oladi. Ta'sir ko'rsata oladi-da. Bo'ladi shunaqa bolalar. Masalan, u menga ham ba'zan ta'sir ko'rsatadi. Men o'zim ba'zan shu bolam bilan farz men maslahatlashib turaman. Bu yoshligidan shunaqa edi. Chunki masalan, uncha-muncha bola 6 yoshida Abdulla Qodiriyni o'qimaydi-da masalan. Uncha-muncha bola o'qimaydi agar javonda turgan bo'lsa ham. Lekin o'g'lim o'zi olib Abdulla Qodiriyni o'sha hikoyalarini, anaqalarini o'qigan-da o'zi. Biz keyin menga aytgandi, men buni o'qidim, yana Abdulla Qodiriyni Qaysar asarini o'qishim kerak deb. U 7-8 yoshida Abdulla Qodiriyni romanlarini o'qib bo'lgandi-da. Endi uni u bola bilan gaplashishni siz tasavvur qiling-da, uni dunyoqarash hozir aytaman.
farzandlaringiz mexanikdir, farzandimas. Balkim, men o'zim ijodkor bo'lganim uchun bo'lsa kerak, haqiqatan ham bu bola bilan qiyinroq bo'ladi. Keyinchi bularga aql o'rgatish ham qiyin bo'ladi, to'g'risini aytaman. U mendan ko'proq o'qigandek, bilasizmi, u bu o'smirlik o'sila 14, 15, 16, 17 yoshlarda, men 18 yoshgacha deylik, Dale Carnegie'ni o'qigan bo'ladi. Masalan, Dale Carnegie'ni men hozir ochib aytaman, o'zim hali o'qimaganman. Masalan, meni bolam o'qib bo'lgan. Endi u bola bilan maslahatlashish, unga maslahat berish uchun o'sha darajada bo'lishingiz kerak o'zi aslida. Lekin men boshqa yo'nalishda darajam o'sha o'zimga yetarli bo'lgani uchun farzandlarim oldida ma'lum darajada o'sha hurmatim bor. Gap shundaki, menda o'tish davri bo'lmagan, to'g'risini aytaman. O'g'limda ham, qizimda ham ikkalasi o'zi bir-birini evlab, bir-biri bilan gaplashmaydi. Endi albatta kelishmovchilik bo'lgandir. Ba'zi masalalarda maslahatim kerak bo'lgandir. Yo'l-yo'riqqa solgandirman, chunki ham o'g'il qiz bittadan bo'lsa qiyinroq bo'ladi. Bu qiyinroq, chunki ikkita qiz bir bo'lsa yoki ikkita o'g'il bo'lsa boshqacharoq sharoit bo'ladi. Bular bitta-bittadan bo'lgani uchun ham ba'zan qiynalgan paytlarimiz bo'lgan. Lekin u darajada o'tish davrini ochiq his qilmaganmiz. Rahmat fikrni. Bilasizmi, juda ko'p insonlardan eshitganmiz, yosh oila qurgan insonlarda farzandlarining o'tish davri unchalik sezilmaydi. Lekin mana sizni hozir suhbatingizdan yaqqol sezilib turibdiki, bu nafaqat yosh turmush qurganlarga, balki keyinroq turmush qurganlarga ham taalluqli ekan. To'g'ri. Odina opa, marhamat, ayting-chi, bunday paytda aynan o'tish davridagi munosabatlar kim ko'proq chekinish kerak? Ota-onami yoki bolami, farzandmi? Men o'ganda men o'sha ilmiy ish qilish jarayoni o'smirlar bilan bog'liq, men ham o'sha aynan identifikatsiyani o'rganganman. Bu jarayon shu darajada murakkabki, ba'zi paytda ota-ona o'zini bolasini tushunmay qolishi mumkin. Chunki bola nima xohlayotganligini bola pozitsiyasiga turib-turib aniqlash mumkin. Qachonki mana bir xil bolalar yopiq bo'ladi. Sarsan aytishni xohlamaydi, hattoki onasi shuncha harakat qilsa ham. Lekin bir xil bolalarni o'zingiz aytmasangiz ham kelib aytkisi keladi onaga. Hozgina yaqin tursangiz. Lekin mana bolalar o'zi aslida hamma narsani aytib beradigan bo'ladi. Sotib qo'yadi. Aslida yoshlik paytida. Lekin o'sha o'tish davriga kelganda nima uchundir og'zidan gapini ola olmaymiz. Mana shu payt mana shu muhit rivojlanishiga ota-ona sababchi emasmikin? Endi bu ya'ni kim unga ko'proq e'tibor berilmagani uchun odamovi bo'lib qolishiga sabab bo'ladi. Gulnozaxon bu paytdachi insonni o'sha kattalar olamiga kirib borishida o'zini menini ta'kidlash jarayoni boshlanadida. Insonni yangi qayta bir dunyoga o'zini ovozi bilan baralaxay qirib, men borman, qaranglar, meni eshitinglar. Men sizlar kabi kattaman, aqlim bor, hamma narsaga aqlim yetadi deb bir hayqirayotgan nimani ovozini eshitishimiz kerakda bu paytda. Biz ayni paytda ota-ona doimiy ravishda pozitsiyamizda turib, hali bu bola ko'p narsaga aqling yetmaydi, bunday qilma, bunday qilma deyishimiz uni borgan sari o'zimizdan bezdirib qo'yishimiz, cho'ktirishimizga sabab. Har qanday vaziyatda ham bu endi katta inson, uni hurmat qila bilish. Bola pozitsiyasida turib, mana ayni o'smir yoshda jinsiy identifikatsiya jarayonida yigitlarni yigitlik bo'lib yetirish fiziologik jihatdan mana aytdi. Endi ular o'zlarini qosh nimalariga, bo'y bastlariga qaray boshlaydi. Ko'proq oynakka qarashadi. Guruhdagi chiroyliroq qizlarga o'zlari yoqishga harakat qilishadi. Aynan shu jarayonda o'zlarini avtoriteti, ko'pchilik oldida tan olinishi, hurmati ular uchun juda muhim. O'qituvchining ularga aytgan bitta og'ir so'zi ko'pchilik ichida Bu uchun juda katta bir og'ir zarba bo'ladi. Emotsional jihatdan ular atrofdagi odamlardan doimiy ravishda xayrxohlik kutadilar. Yaxshi munosabatga ehtiyoj sezadilar. Biz bu paytda juda ehtiyotkor bo'lishimiz kerak. Aynan mana bir yil shu suisidal holatlar bo'yicha nima qilganimizda ham aynan ko'p o'smirlarda ana shu suisidal holatlarning uchrashi ham shu yoshlarga to'g'ri kelar. O'tish davridagi yoshlarda. Sababi ular o'qituvchi bo'lib ishlaymiz, 63 maktabda bitta sinfda 30ta, 35ta, 40ta o'quvchi bilan ishlaymiz. Shu ishlash jarayonida shunaqa holatlar bo'ladiki, bola oiladan qanaqa holatda kelganini biz avval o'qituvchilar bilib olishimiz kerak-da. Masalan, maktab doirasida oladigan bo'lsak, o'qituvchilar ham salkam psixologdek va o'sha bolani uydan keladigan holatiga qarab turib muomala qilish kerak. Bizada asosan hozir o'tish davridagi farzandlarimiz 7-chi sinfdan boshlangan, 7-chi, 8-chi, 9-chi sinfdagi o'quvchilar. Ana shu o'quvchilarimizni o'tish davridan yaxshi o'tib olishida albatta ota-ona birinchi o'rinda eng katta rol o'ynaydi deb o'ylaymiz. Va atrofdagi do'stona munosabat
ve albatta maktabdagi muhtam rol o'ynaydi. O'qituvchilar, o'qituvchilarda. Ota-ona farzandiga o'zini qonun-qoidasini ta'kidlab o'tkazish kerak emas. O'quvchi o'sha farzandidan uni fikrini ham so'rab olish kerak. Bolam, shu ishni qilmoqchi edim. Mana san ham katta qiz bo'lding yoki katta bola bo'lding. Sani fikring qanaqa? Hozir mana bizni farzandlarimizdan kerak qilsa o'rganadigan holatlarimiz ham bo'ladi-da. Ular bizga o'tirib, "Oyi, mana mamam ham naqa qilinadi, mamam ham naqa qilinadi" deb o'rgatishadi. O'rganishdan yoki ularning fikrini so'rashdan uyalishimiz kerak emas va ularning ham fikrini inobatga olgan holatda ish qiladigan bo'lsak, ular o'sha o'tish davrida mana meni ham fikrim inobatga olinar ekan, demak, mana ham ancha katta bo'lib qolman degan narsa xulosaga keladi va ota-onaga bemalol ular o'zini fikrini ayta oladi. Yuqorida juda ham to'g'ri fikr aytdingiz, o'qituvchilar ham bu borada ayniqsa o'tish davridagi o'quvchilarning hayotida muhim bir mas'ul insonlar hisoblanishadi. Lekin afsuski hamma o'qituvchilar ham siz kabi fikrlay olishmaydi, fikrlashmaydi. Aksincha urushishadi, bahosini to'g'ri qo'yishadi. Chunki hamma har xil, masalan, o'qituvchining orasida ham har xil o'qituvchilar bo'ladi. Lekin baribir har bitta o'qituvchi kelgan o'quvchiga qarab turib munosabat qiladi. Xuddi shunaqa o'quvchilar ham har xilda. Masalan, o'quvchi oilada boshqacha, maktabda boshqacha. Ular ikki xil maskada yurishadi. Oilada aqlli, xushli, odobli ota-onasi uchun. Lekin maktabga kelgandan keyin ular qobig'idan chiqadi. O'zini ko'rsatadi. Siz faoliyat olib boradigan 63-chi maktabdan bir qancha o'qituvchilar mana studiyamizga tashrif buyurishgan. O'g'il bolalar bilan kelishish mumkin. Qizlar bilan bunday o'tish yoshidagi qizlar bilan kelishish jarayonlari qanday kechyapti? Aynan ushbu savolga kim? Madinaxon, siz javob berasiz. Qizlar bilan ancha qiyinroq, chunki qizlarda meni bolaga nisbatan yana ham kuchliroq bo'ladi, shijoatliroq bo'ladi. Ularga vaqt kelganda qariyman deb anaqa dars paytida balan do'sh chiqib ketadi. Sразу o'sha paytdan o'zida, "Xo'p, sen eshitdim. Endi sekinroq. Hozir mavzuni tugatib olaylik. Sen bilan alohida gaplashaman. Hozir mavzuga qaytamiz" deb. Keling, bu gaplaringiz qanchalik rost yoki yolg'onligini o'quvchilarga yuzlanamiz. Mana qizlar ham tashrif buyurishgan. Kim ovozi ko'proq baland chiqadi o'qituvchilar shunaqa birozdan kelinglar darsanga gaplashamiz deb samimiy ohangda tushuntirib bera olishyaptimi? Birinchi o'zi gapirishadi shunaqa. Biz baribir yoshligimizga borib to'polanam qilamiz. O'zimizga to'polanligimizga boramiz. Barakalla. Mikrofonga sal yaqinroq gapirasiz. Birinchi o'zi bizga baribir ota-onamizdan gapimizga kirishimiz kerak. Men nima bo'lganda ham o'qituvchining gapini to'g'ri deb qabul qilishimiz kerak. И darslarda o'sha jim o'tirishimiz ham kerak. И biz lekin yosh bo'lganimiz uchun ham, sho'x bo'lganimiz uchun ham qiziqqanmiz. Hamma narsaga qiziqamiz. Darslarda baribir savol-javob bo'ladi, boshqa naq bo'ladi. Sho'qqin bo'lib ketgani bilan ustozlar bizga to'g'ri gapirishadi. Ke, xo'p, mayli, sen bilan keyin gaplashaman. Hozir darsim o'tvorli deyishadi. Keyin dars o'tdi, tugadi. Undan so'ng tanbih berishadimi yoki bo'lmasam tushuntirishadimi? Tushuntirishadi, to'g'ri tushuntirishadi. Sen bo'tdi, bunaqa xato qilding, bunaqa qilishing kerak emas edi, deb to'g'ri tushuntirishadi. Rahmat. Yoningizdagi bolaga bersangiz, ismingiz? Ahadbek. Ahadbek, siz kimdan xafasiz? Qaysi o'qituvchingizdan xafasiz? Geografiya ustoz. Geografiya ustozingizdan. Darrov javob ham topildi. Nima uchun? Nima uchun ayting? Daftar qolib ketsa ham, kitob qolib ketsa ham yo biroq gapirib qo'ysa 47 ga tortaman, shtraf, qo'rqitishadi. Qo'rqitishadi. Direktorga olib tushaman. Reski, militsiya kelgan, maktabga kecha keldi, rasmlarni ham ko'rsatishga borishadi. Ana xolos. Nima uchun bunaqa darajada qo'rqitishadi? Geografiya o'qituvchi kelganmilar sizga? Kelmagan, kelmagan. Afsuski, men bitta qo'shimcha qilmoqchi edim. Mana shu bolalarning hozir gapini ham eshitdim. Mana bizlar, mana ham o'g'lim orasida shunaqa o'qituvchilar bilan bir konfliktlar ko'p bo'lib turadi-da, kelishmovchiliklar.
bir xil o'qituvchilar haqiqatan nima deydi, o'sha bola bilan til topishga harakat qiladi, boshqa qiladi. O'sha bolani nima deydi, ichidagi bilimini sug'urib oladigan o'qituvchilar bor-da, kuchli. Bir xil o'qituvchilar bor, bor bilimini ham yo'qqa chiqaradigan o'qituvchilar bor-da. Shunaqa yerga ururadi, ururadi deb o'sha bolani deb bo'l, men bilmas ekanman shu fanni deb bilib turgan o'quvchi ham, o'sha bola ham uje ben ikinci ekanman bo'ldi dedi, harakat qilmaydi. Haqiqatan shunaqa o'qituvchilar ham bor, bolani to'xtanglar. To'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. Bitta narsaga quloq solinglar. Iltimos. Men bitta narsaga qarshiman. Hozir shu o'tirishdi-da. Masalan, men bu qizlar bolalarni yig'di-da, mana men bu bola to'ppa to'g'risini aytib qo'ydi. Ochiq oyda aytib qo'ya qoldi. Yo'q, bunaqa odamlar kam bo'ladi. Men sizga to'g'risini aytaman, men qizim ham qizlarda ozgina andisha hayo bor-da, qizlar tap etib bir narsani gapirmaydi. O'shaning uchun bunaqa paytda bolalardan ko'proq so'ragandan ko'ra, men fikrimda bu. Men masalan psixologga yuzlangan bo'lardim. Chunki bular bolalarni hozir fikrini siz qanaqa izohlaysiz? Masalan, men shu o'tirishda juda ikkilanib qoldim-da ko'p fikrlarga. Bunaqa paytda o'smirlarda ikki xil xulqat bor deydi. Vaynay moral deydi. Bu ota-onalar uchun, kattalar uchun alohida o'zini qanaqa tutib berishini modeli bor. Undan keyin o'zaro bo'lganda xulqat bor, modeli bor. Bularni yoshida bu norma. Masalan, o'qituvchilar direktor kirganda o'zlarini yaxshi tutib berishi, o'qituvchilar mana shunga to'g'ri qilishyapti, ularning gapiga quloq solishimiz kerak deyishi, undan keyin lekin o'zlari qolganda nima gaplashishi, ular o'zlari bilishadi. Agar mabodo ota-onalar ular o'zini orasida nimalarni gaplashishini agar bilganimizda deydi, ota-onalar infarkt bo'lib qolgan bo'lardi. Bu narsa norma. Bitta narsani yana aytish kerak, o'tish davrini krizisi bunaqa holatlarda birinchi navbatda paydo bo'ladigan holat bu ota-onalarni qo'rquv vahimasi. Bizani bolalar shu yoshga yetgan paytda qo'rqish boshlaymiz. Yomon yo'lga kirib ketsa-chi, hozir yomon bolalarga qo'shilib qolsa, chakishni boshladimikan, ichishni boshladimikan, nimalar qilyaptiki, narkotiklar olib kelmadimikan bitta yarimta degan ko'rinishda vahima qiladi-da, ani kontrolni kuchaytirishim kerak. Hozir shu yerda ham aytilyapti, qanaqa qilsak to'g'rilaymiz, qanaqa qilsak ta'sir qilamiz. Birinchi navbatda vahima qilmaslik kerak. Eson-omon mana shu davrdan o'tib olaylik deyish kerak. O'qituvchilarchi, o'qituvchilarchi, Ahadjonni gaplarini eshitdingiz. Ustozlar ham shu yerda. Qandaydir maslahatlaringiz bo'lsa, ayni muddao. To'xtang, Feruz opa, hozir uzr so'rayman. Vohima bo'lish kerak emas deb aytyapsiz. Hozir mana rejissyorlarimiz aytishyapti, reklama vaqti keldi deb. Biz vohima qilmasdan shu zahoti reklamaga navbat beramiz. Undan so'ng esa ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. To'g'ri aytyapsiz. Reklama vaqtida ham bizda qizg'in fikr-mulohazalar aylanib ketdi, chunki bu mavzu hech kimga begona emas. Shu o'rinda Burxon aka biroz xafa bo'ldilar. Burxon aka, farzandlaringiz nechta? Ikkita farzand. Assalomu alaykum. Bu davrda otaning ham muhim o'rni bor, to'g'rimi? Albatta, mening fikrim avvalambor bu juda ham nima deydi? Katta mavzu. Bir soatda buni birdan hal qilib bo'ladigan narsa emas bu. Farzand qiz farzand, o'g'il farzand, uni har bittasini bitta detalni gapirishga u dunyo bir umr. Burxon aka, bizga bir ismi yetib kelibdi-da, mana eshiting. Assalomu alaykum, gap chiqdi ko'rsatuv ijodkorlari. Katta o'g'lim 14 yoshda, otasi bilan chiqisha olmaydi. Qanday yo'l tutsam bo'ladi? Onasidan o'rtalikda ko'prik bo'lib charchadim, deyaptilar. To'g'ri. Otalarning vazifasi qanday bunday vaqtda? Mani pozitsiyam bor bu tomonda. Ota sifatida men ikkita qizni o'stirdim, xudoga shukr, nevaram bor, katta qizim o'smirlik o'tish davrini o'tib bo'ldi. Mani fikrim bitta narsada, misol uchun ota-ona farzandiga hech qachon, mani fikrim, pozitsiyam, ota-ona farzandiga qarab, san shu gapni to'g'ri gapirding, shu narsani men aytgan narsani borib qilib beraman degan narsani deyish kerak emas. Misol uchun deylik, mana hozir maktablarda urush janjal, o'quvchilar hozir ustozlarni urgan. Agar ota-ona borib nimaga shuni nima deydi, o'shani qo'llagani, bu bora-bora bolani katta bo'lgunichachi ana shu holat saqlanib qoladi bolada. Demak, ota-ona shu narsani qilib kelgan, bizga shu narsani o'rgatib kelgan. Biz demak, ana shu holatda biz o'sishimiz kerak, ular shu bilan ertaga farzandiga ham shu narsani o'rgatadi. O'shaning uchun men ota-ona ota sifatida farzandni borib, qo'lidan yetaklab borib maktabda o'qituvchi urushishiga qarshiman. 100%, 150% qarshiman. Chunki yoki borib ota ustoz bilan gaplashib, bolani o'sha ustoz oldi tanbih berish kerak. Bor kelajakda o'sha bola, o'sha qiz bora-bora katta bo'lganda, demak, o'zida o'sha manligi, menligi, ya'ni o'sha shakllanib boradi. Misol uchun menda agar olib qaraydigan bo'lsak, o'zimda
O'tish davri umuman sezmaganman, Gulchehra aytganlaridek men sezmaganman. O'tish davri 5-5 sinfdan boshlanadi. 11dan 12, 14, 15. Hattoki o'sha qo'shchilarda ham bor, mutatsiya davri deydi. Ya'ni o'sha qo'sh xonada yigit-qizlarimiz 4-5 yil qo'shiq aytirilmaydi. Qo'shiq aytirilmaydi deganda o'sha ovozi do'rlash o'tish davrida ovozi buzib, masalan, mana xizmat ko'rsatgan artistimiz bor, Doston Ubaydullayev. O'sha o'tish davrida qo'shiqni aytib qo'ygan. Qo'shiq aytdi, o'sha ovoz pardasini yirdi, mana hozirgacha zo'r ijrosi yaxshi, yaxshi ko'ramiz, lekin baribir o'sha avjiga chiqqanda baribir seziladi, to'g'rimi? Yoshligida qanaqa chiroylashib o'tardi. O'shaning uchun menda nimagadir bu narsa sezilmagan. O'zim o'sha o'tish davrini sezmaganman. O'sha 3-chi sinfimdan 4-chi sinf, 5-chi sinfdan men ulg'ayganman. 3-chi sinf degan mana hozir sinfdoshlarim ko'rib turganmiz, buni isbotlashadi. Shu paytgacha men o'sha davrni sezmaganman hech qanaqasiga. Na ovozimda o'zgarish, na o'sha xulqimda, na ota-onamni bir to'polon qilib, xarxasha qilib ularni bir qiynagan paytlarim bo'lmagan hech qachon. Ular menga bir og'iz nimadir desa, masalan, onam umrlari uzoq bo'lsa, musiqa maktabiga olib borganlar, men shundoq borgan, yo'q, bormayman, o'qimayman degan holatda bo'lmagan menda. O'shaning uchun shu holat shunda o'tib, hammada har xil jarayon bo'ladi. Masalan, bolalarda mana qizlarimiz o'sha psixolog aytganlaridek o'sha do'rlash ovozi qo'pollashi, yigitlarimizda o'zini o'zgarishi, oilalarga qarab haligi qizlarga yoqish uchun endi menda shunaqa, lekin bo'lgan shu holatlar. Hattoki 4-5 sinfda men qizlarni oldida sochga gellarni surib, chiroyli bo'lib o'zimcha aktyor sifatida o'zimni tasavvur qilardim-da, qarang, shu o'tish davri bo'lgan bo'lsa kerak, bilmayman, lekin men sezmaganman. Burxon aka, bilasizmi, juda ham ko'pchilikda eshitganmiz, bu davrni eslay olmayman deyishadi, lekin ayni mana shu davrda yoshlarimizda muammo bo'lyapti. O'tish davr qiyin bo'lyapti, xayrli aka, nima uchun? Aytishdik, Gulchehra opa ham bular ham menda bilinmagan deyishdi, farzandlarga nisbatan bilinmagan. Ha? Chunki sizlar o'sha vaqtda ishda bo'lgansizlar. Men sizni ham yaxshi bilaman. Yo'q, yo'q, o'zlarini aytayaptilar. O'zim eslay olmayman deyaptilar. Bolalarim deb aytdi, chunki o'zlariga sezilmaydi o'tish davri. Hech kim o'ziga masalan, men xato qilyapman demaydi. Bo'layotgan holatlar sezilmaydi. Men to'g'ri qilyapman deb biladi. Hozir men umumiy bu ko'rsatuvda auditoriyasini asosan yosh qotlar ko'radi. Yosh qotlarga beriladigan maslahatlar bo'lishi kerak. Mashhidda studiyalarga eshitgan bitta savolim bor. O'smirlarni tarbiyalashdan oldin avval o'zimiz isloq qilishimiz kerak. Yosh kattalar, ota-onalar qachon oxirgi marta farzandlaringiz bilan oxirgi marta masalan ota-ona bilan choy ichdingiz, kechki ovqat ichdingiz yoki oxirgi marta muzeyga bordingiz, farzandingiz yetaklab 4-5 yoshli farzand yetaklab muzeyga bordingiz yoki teatrga bordingiz, bormi? Men masalan, men bitta narsa aytmoqchiman, mana shu ikkita qizimni yoshligidan, chaqaloqligidan to hozirgi voyaga yetguncha turmushga berganimcha faqat birga bo'lganman. Ishda ham, ko'rganman, televizorga olib kelardim. Har doim o'sha sirk bo'ladimi, park bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, bolalar bo'ladimi? Ishingizga ham olib borgansiz-a? Har doim yonimda olib yurganman. Hech qachon bir mandan uzilib qolishmagan ota-onadan. O'shaning uchun menimcha qizlarim o'tish davri bilinmagan bo'lsa kerak. Balki. Xarxash, xarxish. Nima deydi? Xarxish qilishlari nima deydi? Xarxasha qilish. Xarxashalari, to'polog'ishlar, balki o'shanda bilmay qolgandir balki. Mana siz bilasiz buni. Hozir menimcha to'g'ri gap gapirdim-a? Ustunlar ha deb bildishdi masalan. Juda ko'pchilikda masalan bizning yoshimizda ishlaydigan paytda men ham yaqinda bo'ldiki, do'stlarimiz bilan bir oydan keyingi bo'ladigan choyxonani reja qilib tayyorgarlik ko'ramizda, lekin ota-onamiz bilan o'tirish, shu kuni birga o'tib, dadam bilan, oyim bilan, ukalarim bilan birga o'tirib, o'sha kunga maxsus tayyorgarlik ko'rilmaydi. Mana shuni o'zimizda ixlos qilsak, isloq qilsak o'zimizda, keyin bizga qarab bizdan keyingi farzandlar shakllanib boradi. Xuddi shunday, biz tarbiya jihatdan gapiryapmiz-ku. Imom Ahmad hazratlari aytganlarki, men 10 yosh edim. Yoshligimdan onam mendan oldin turib, meni tahoratim uchun suv tayyorlardilar va meni turg'izib tahorlantirib, masjidga bondat namoz o'qish uchun o'zi yetalib olib borardilar. Va namozdan keyin shayxim bilan hadisdan darsim bor edi. Har kungi darsim 13-14 tomlik kitobimni borib kelguncha onam ko'tarib olib borib kelardilar, deyapti. Va hadis darsi tugaguncha masjidni tashqarisida kutib turardilar. Shu ishini 16 yoshigacha davom ettirdi dedi. Nima uchun aytib berdim? Agar o'sha o'tish davridan 16 yoshgacha ota-ona farzandiga shu darajada e'tibor bersa, menimcha hamma o'ylaganday farzand yetishadi. Mani fikrim bu shaxsiy. To'ppa-to'g'ri fikr. Xayrlajon, bitta narsa hozir juda ham
doğru ta'kidladingiz. Nafaqat u bola tug'ilgandan keyin, hatto Xorni degan olimni bir bolalar psixologiyasi kitobida bir nega o'qiganimda shuna hayron qolganman. Ota onaning hali farzandi dunyoga kelmasdan turib o'rtasidagi o'zaro munosabatlar dunyoga kelgan bolaning o'smirlik yoshidagi holatiga hatto ta'sir ko'rsatar ekan. Chunki o'rtasidagi aynan munosabatlar zamirida bola dunyoga keladi. Va qarangki, mana shu munosabatlar qanchalik ideal bo'lmasa ham har holda o'zlarini o'zaro tushunish, bir-birini qabul qilish, bir-birlariga iliq munosabatlar zamirida dunyoga kelgan va ota-onaning o'rtasidagi o'zaro yaxshi munosabatlarni ko'rgan bolada muammolar o'smir yoshda kamroq bo'lar ekan. Chunki bir-biriga bo'lgan hurmatni aynan ota otadagi, onadagi holatni bola ko'rib katta bo'ladi. Odina opa, bir statistikaga bir yuzlansak, hozirgi holatda jamiyatimizni realni qarasak, men Yuksalish Liderlar Akademiyasida ishlayman, aynan o'smirlar bilan ishlaymanda. O'smirlarning to'liq holat qanaqa? Juda yomon holatlarni bilaman, realni o'zim o'quvchilarim orasidan ham. I juda yomon ota-ona bilan bo'lgan munosabat yo o'qituvchilar bilan yo shunday o'quvchilar bo'lganki, ota-onasi skoriga tushib qolgan. Yoki bo'lmasa ota-ona rol o'ynagan, dadasi melsaxonaga 2 kunga qamalishga majbur bo'lgan rol o'ynash uchun, oyisi skoriga ketgan. Bola shunday ham o'zi uchun xulosa chiqarmagan holatlar bilan ishlaganmiz. Qarang, bir SMS yetib kelibdi Jamshid tajribadan aytmoqchi. Ha, bu narsalar tajribadan aytilyapti. Endi hozirgi holat bu aynan nima uchunligi, ota-onalar farzandi bilan, men ota-onalar bilan gaplashamanda, o'g'lingiz bilan kun davomida qancha gaplashyapsiz? Vaholanki 15 minut suhbat qilmaydi. Oyisi ham, adasi ham. Shunaqa ota-onalar bor. Ana endi ko'ravering ahvolni. Men gaplashaman 45 minut, 2 soat darsga keladigan bo'lsa, lekin o'quvchilar ota-onasi bilan gaplashmaydi. Ana endi munosabat bo'lmagandan qanday bola? Ko'chadan izlaydimi yuragida savollarni? Ana shundan keyin ko'raveradi. Shohruxni eshitaylik, maqola. Qarindi emasman. Uzr so'rayman, gapingizni bo'la olmayman. Hozir bo'tdi, men eshitib o'tiribmanda, sizlar aytasizlar, ko'pincha shu o'smiran yoshda ota-ona bilan chiqish bo'lmaydi deysizlar. Men ko'pincha ota-onam bilan emas, men ustozlarim bilan chiqisha olmayman. Bizda ikkita, misol uchun men o'zim kuratorim bor, ismlar nasibimsan, rahmat aytaman. Yonimni oladilar, yonimni olib doim anaqa qiladilar, yonimni oladilar-da. A bizda maktabda fizika ustoz bor. Fizika ustoz bor. Ismlarini bilmayman, lekin aytadilar, Zulfiya Hamidovna. Aytadilar, 4ta vaprosga javob bersang, 5 qo'yaman dedilar. Men chiqamanda shu 6ta, 7ta vaprosga javob beraman, menga 3 qo'yadilar, bo'lmasam 2 qo'yadilar. Keyin aytadilar-da, shu yerga ururadilar doim meni, mana chaqasan, ikkichadan unaqa bo'lsa. Lekin shu vaziyatda ota-onam chaqirib kelsam, yoki uydagilarim chaqirib kelsam, uydagilarimga shu javob bermaydi deb aytadilar. O'qimaydi degan shikoyatlarni gapirishadi. Lekin bilasizmi, mana shunaqa o'qituvchilar ham bor ekan-da, men hayotimda o'zim yoshligimda ham shunaqa o'qituvchi uchratganman. O'zimni algebra o'qituvchim shunaqa edi. Hamma fanlar o'qituvchilari yaxshi anaqsa, hatto men algebra geometriyani 5 ga bilsam ham, menga faqat 3 qo'yib kelaverdi-da yil davomida-da. Keyin men aytdim, boshqa maktabga o'tayotganimni aytdim, boboxlar aytganda 5 qo'yardim dedi. To'g'risi, mana hozir xuddi shu vaziyat, hozir o'g'limda qaytarilyapti-da. Har safar chaqir, boshqa maktabga o'tsin, boshqa qilsin, fizika o'qituvchisi bilan umuman chiqisha olmaydi. Nima degan, fizika o'qituvchisiga borib, men faqatgina o'g'limga bitta gapni gapirdim. Maylin dedim, bahosiga ahamiyat berma, sen javob ber, boshqa qil, indamasdan ketur, sen bilim ol, bo'ldi, senga birinchi o'rinda bilim muhim bo'lib turibdi. Lekin afsuski hozirgi kunda baho ham muhim bo'lib qoldi, hozir institutga kirishlarga, boshqalarga. Lekin o'sha o'qituvchi mana bitta o'g'lim emas, men surishtirdim, boshqa sinflarni ham to'g'risini aytsam, bilay qanaqa o'z o'qituvchi debdi, surishtirsam hamma sinflardan 2ta, 3ta bolani olgan ekan-da, shunaqa qilib yuraverar ekan-da. Lekin direktori bo'shata olmaymiz, nima deydi, boshqa o'qituvchimsa yo'q deb javob beryapti. Bir gaplarga hayron qoldim, hurmatli ustozlar, o'qituvchilar o'tirishibdi. O'g'lim ana shu ustoz bilan chiqishmaydi. Va har bitta sinfda mana shunaqa o'qituvchi borki, aslida shu gapni o'zi bo'lishi qanchalik o'rinli, bu noo'rin gap emasmi? Chiqishmayapti degan terminni o'qituvchilar olib tashlash kerak emasmi? To'g'ri, endi bitta narsani aytaman, Shohruh Begida o'tlar, Shohruh. Avvalambor to'g'ri, o'qituvchi ham xaxo o'qituvchi bo'ladi. Hech qachon bixo o'qituvchi bo'lmaydi. Bizda o'qituvchilar 3 ga bo'linadi. Masalan, boshlang'ich o'qituvchi deydi. Ya'ni ular o'zini onasi qanday bo'lsa, o'sha onasida yaxshi ko'rishadi. Bilasizlar, o'zingizlar boshlang'ich o'qituvchi hech kim unutmaydi.
Mesela bize koşumcu ders otamız olacak. Lakin ben birinci oktucu bulamıyoruz. Bana gap kattı. Lakin birinci oktucu onu ürseyem, koysayam, ya ders kıldırsa, ya yaşı yapırsayam, onun için en mukaddes insan bakma uğradı. Birinci oktucu. İkinci tayyipede, ikinci kısımda oktucuyla bile şu beşinci sınıftan yedinci sınıf geçen, sekizinci sınıf geçen oktucuyla bile. Bile orta pahalı oktucuyla diyemiz. Ola kotteleke ders veramıyor. Bana maşette sal hatalı ketotken şunda da mesela aldın ki payetlerimizde SSL'i özellikle okuyup kotta oktuşu deyilardı. Mektepte. Yani kotteleke kredi oktuşuyla bulardı. Fizik, kimya, anı falan. Matematik. O zaman aralaşı kurup ketken demek şu. Ya, ben etotken ki şu kotta oktuşlarını bari şu nümege tahtam keşkere de mesela boşan oktuşun boşan şu oktuşu. Orta pakanede orta. Yekin şu direktörle gelip kumdansa bağlı bu bitti. Administrasyon şu kodda oktuşlarını tenle bir işlem kodda yapar. Ben etmektedim ki oktuşlar hamması hamas zor diyemeyim ben. Atkama ketiş. Rus ilacı yok bunu. Birinci nabı Rus sınıflığı Rus tülü Rus tanıda oktuş yetişmiyor. Yani bu oktuş yetişmiyor. Hakikaten bu bizana mama. Atkama ketiş. Uzur gəp izaldım. Mavzu umuman için fakat oktuşlığı yok ketidir. Oktuşu oktuş var. Lekin muallifimiz kop ketili muallifimizden savallar. Ben bir takayım vardı. Asasen okuçlarını bilimini ayrım bir oktuşlu şunaka yerge uğrup bilimi bar okuçlar yamçı. Ya, ana motivatsiya berish o'rnigacha nabir bugun tayyor. Yo'q, men shu shogirdga ham. Hozir biz mavzudan chiqamiz. Bizaga muallif savol bilan murojaat qildilar. 14 yoshda o'g'lim shunaqangi nima bo'yaptiki, otasi bilan chiqisha olmayotgan davr. Biz o'shanga javob berishimiz kerak. Lekin aksariyat biz asosan o'quvchilarga o'qishligini berib ketyapmiz. Siz haqsiz. Yaxshi berdi. Biz o'qituvchilarni muhokama qilyapmiz. O'qituvchilar muhokama qilingan hozir mavzu emas-da, mavzudan chetga chiqib ketdik. Uzr so'rayman. O'qituvchilar emas. Mani yoshlar qayerda bolalarni darsga cho'kotgani haqida ketyapti. Hozir mana o'sha mana keling, mana yoshlarga quloq solamiz. Marhamat qizlar. Ayting, nima demoqchisiz? Ustozlar bizga noto'g'ri tushuncha berishadi. Bir xil paytlarda, misol uchun mana Ahadbek aytdi, Ozodabbi. Misol uchun nimadir qilib qo'ysangiz, narushenie olsangiz, ves sinf oldi turg'izarlar deb sharmanday qilarlar. Lekin bu xato xatosi o'sha o'qituvchi. Xato narsa hokimiyatda. Bular qolgandan keyin alohida o'zimizga aytishadi. Mana bunaqa noto'g'ri qilding, bunaqa qilsang to'g'ri bo'ladi. Biz uchun o'qituvchining fikri muhimroq deb o'ylaymiz-da. O'sha paytda o'qituvchining xatosi bo'ladi-ki, alohida agressivlik holatga tushirib qo'yishdi. Alohida shug'ullanish kerak shu o'qituvchi. Sababi bo'lib qolyapti-da. O'tish davrida o'qituvchilarning ham bu uchun o'rni juda ham mas'ul. Hech qachon ko'pchilikning ichida bolani shaxsiyatiga tegish kerak emas. Juda ham to'g'ri. Bola bilan o'sha bola bilan darsda qanaqa muammoli vaziyat bo'lgan bo'lsa, o'sha bola bilan oxirida, dars oxirida o'ziga yarasha ko'rsatish kerak. Keyin o'quvchiga nisbatan hech qachon o'qituvchi g'arazli maqsadda bo'lib qolish kerak emas. Ya'ni shu o'quvchi menga nisbatan mana bunaqa narsa qildimi, demak men undan o'ch olaman degan narsa. Qara, hozir bizga to'xtanglar, kerak emas. Yo'q. To'xtanglar, iltimos. Shu xafa bilan eshitdik. Biz bu yerda o'qituvchilarni muhokama qilmaylik. O'quvchilar bilan o'qituvchilarni agar to'xtanglar. Agar o'qituvchilar bilan o'quvchilarning o'rtasidagi munosabatni muhokama qiladigan bo'lsak, boshqa ko'rsatuv qilish kerak. Hozir biz butunlay boshqa mas'ul emas, o'tish davrida. O'tish davrida mas'ul, lekin bolalar bilan birga muhokama qilyapsizlar. O'qituvchilarning o'zi mas'ulligini alohida muhokama qilish kerak edi. Endi qarang, men sizdan iltimos qilaman. Hozir mana menga gapirib berib o'tiribdilar. Hozir bu muhokamadan keyin biz nima qilishimiz kerak bo'ladi mana? Marhamat Atxam aka. Bitta taklif. Men buni ko'p o'zim administratsiyada ishlaganman, ko'p faoliyatim. Men aytmoqchimanki, maktabimizda hozirgi men taklif berardim shunaqa. Psixolog xonasini direktor xonasining yoniga ko'chirish kerak. Ha, deb ota-onalarni chaqirish kerak emas. Ya'ni o'sha yerda muammoni o'sha yerda hal qilish kerak. Bizning kamchiligimiz, masalan, direktor birinchi etajda bo'lsa, uchinchi etajda psixolog xonasi o'tgan nima chiqmaydi bola. Ishonchma aytamanki, o'sha yerda bo'ladigan muammoni psixolog hal qilish kerak. To'ppa-to'g'ri. Masalan, hamma narsani ishonchma, men buni oldin ham aytganman. Hamma narsani psixologga bo'lish kerak. Gapingizga to'liq qo'shilaman. Hammani muammosini baravar psixolog bitta suhbat bilan hal qilish kerak. Gap shundaki, har doim har xil o'qituvchilar bo'lgan. Bolalar bu yoshda o'qituvchilardan norozi bo'lishi holati, o'qituvchini tanqid qilishi bu tabiiy. Bu norma bu. Hammada bo'lgan bu narsa. Gap unda emas. Gap bu yerda nima qilishimiz kerak o'zi bolalarni tarbiya qilish uchun deydi. Men ota-onalarga kichkinagina test.
bolalar bilan vaqt o'tkazish deganda o'zi nimani tushunasizlar? Eng avvalo bolalar bilan quruq vaqt o'tkazish emas. Bolangizning hayoti sizga qanchalik qiziqarli? Siz bolaning hayotini qanchalik yaxshi bilasiz? Bolangizni o'rtog'ining onasi kasal bo'lib qolgani, bugun qanaqa baho olgani, qaysi o'rtog'i unga nima degani ona uchun, ota-ona uchun qiziqarli bo'lish kerak. Umuman yonma-yon yurish kerak. Juda ham yaxshi misol etildi. Bolaning hayoti bilan ani yonida yurish kerak. O'sha narsa siz uchun juda qiziqarli bo'lish kerak. O'shanda bola bilan kontakt yo'qolmaydi ota-onani. Har doim bola bilan o'tirish kerak, uni quchoqlash kerak, yaxshi gap gapirish kerak. Bu qiyin ish emas, lekin farzandni his qilish qiyin. Qachonki ota-ona farzandini yaxshi his qilar ekan, boyagi muammolarning hech qaysisi bo'lmaydi. Men har xil klinika holatlar, jinoiy holatlar, unaqa qilib to'g'risida gapirmayman. Hattoki o'qituvchilar bilan ham. Bilasizmi nima? Hatto shunaqa narsa bor. Men bu nima onamizni o'zi juda emotsionalni gapirganlari bilan, lekin bolani yonini olyaptilar. O'zi aslida onani pozitsiyasi sir qilib etsam, oramizda onani yonida bo'lish kerak, ona bolani yonida bo'lish kerak. Agar ochuvdan ochuv etmagan taqdirda ham bolani tomonida bo'lish kerak har doim. O'shanda bilasam nima bo'ladi? Bolasi qanaqa bo'ladi katta bo'lganda bilmayman. Qanaqa yutuqlarga erishadi bilmayman, lekin ona bilan ota bilan bolani o'rtasidagi munosabat ideal ko'rinishda. Demak, meni tarbiya ham bolalarimga juda ideal ekan. Bizning zo'r bo'lgan ekan. Bizda yana bir. Ayni daqiqalarda uzr so'rayman, bizda qisqacha reklama bor. Marhamat. E'tiborimizni monitorga qaratamiz. Hamyurtimiz Rahimboy aka mavzu borasida fikr mulohazalarini yuborganlar. Marhamat. Inson umri davomdan osha ilgarilanma harakatga qiyos qilinadi. Bolalik, yoshlik, yigitlik, keksalik davom etaveradi. Navoiy hazratlarining aynan devoni ham xuddi shu nom bilan atalgani bejiz emas. Xazoinul Maonida g'aroyibus sig'ar, navodirus shabob, badoyul basad, favoidul kibor hammasi to'rtta fasl keltirilganki, bu uni o'ziga xosligini bildiradi. Shu o'rinda Picasso'ning bir fikri bor. Hamma bolalar iste'dodli bo'lib tug'iladi. Gap ana shu iste'dodni o'smirlik davrida saqlab qolishda deydi. Chunki har bir bolaga atrof muhit, oila, mahalla, o'quv dargohi albatta o'z ta'sirini o'tkazadi. Bu ikkita qanot bilan bog'liq, ham ta'lim ham tarbiya. Ikkalasi bab-baravar bo'ladi. Ta'limda tarbiyaning, tarbiyada ta'limning tomizgusi borligini aslo inkor etish mumkin emas. Ana shuning uchun ham o'spirinlik o'ziga xos davr. O'smirlik davrida u bilimga qiziqsa, u odobli, xulq-atvori joyida bo'lsa, uning istiqboli porloq bo'lishiga hech qanday shubha yo'q. Biz ana shu davrga alohida e'tibor qilishimiz kerak. Bola boshidan degan maqol ham uda behuda emas. Lekin o'spirinlik davri, demak, unda qandaydir bir ehtiyojlar paydo bo'ladigan payti, o'tish davri hisoblanadi, o'sish davri hisoblanadi. Ana shu topda unda o'ziga xos bir mas'uliyat va majburiyat burchi bo'ladiki, ota-ona buni his etish kerak. Musiqashunoslardan biri bir fikrni aytadi. Iste'dod haqida so'z yuritgan paytda, iste'dodli bolalardan ko'ra menga iste'dodli ota-onalar kerak deydi. Chunki iste'dodli ota-ona albatta bolani tarbiyasiga e'tibor bilan qaraydi va uni o'sishi, uni kamolotida muhim rol o'ynaydi. Ana shuning uchun ham o'spirinlik davri insonning umr mezonini belgilaydigan davr. Bu uning kelajagini belgilaydigan davr. U qanday bo'lishi, uni qanday holatda voyaga yetishi hammasi o'sha davr bilan chambarchas bog'liq. Shuning uchun ham o'smirlik davri nihoyatda. Mana bolalarga e'tibor qiling, yoshlikdan birinchi sinfga borganda a'lochi bo'ladi. Boshlang'ichda juda a'lochi bo'ladi. Qiziqadi, hammasi besh bahoga o'qiyveradi. Keyin esa fanlarga e'tibor susayadi, uni diqqatini chalg'ituvchi har xil holatlar paydo bo'ladi, o'shalarga e'tibor qilinadi, natijada o'zligini yo'qotib, boshqa bir yo'lga kirib ketishi ham mumkin. Shuning uchun ham ota-onalar ham, biz albatta o'qituvchi pedagoglar ham o'spirinlik davriga bolalarni har bitta harakatiga e'tiborli bo'lishimiz va uni to'g'ri yo'naltira olishimiz kerak. Ana shundagina biz 3-chi renessansning tamal toshini qo'ygan, kelajak bunyodkori bo'lgan davlatimiz rahbarining ta'biri bilan aytganda, ertani indinni belgilaydigan yoshlarni, hayotimizning ertasi bo'lgan yoshlarni chinakam ma'noda sodiq va solih qilib tayyorlagan bo'lamiz.
Lar uchun bejiz boqsang botir qilasan, tergasang tentak deb aytishmagan. Marhamat Jahongir. Keskin ravishda shu yoshlarda ovozini o'chirishga harakat qilganlarga qarshiman. Chunki bu yerda bari bir ziyolilarimiz alohida maxsuslar deyman-da, maxsuslarimiz gapirishib fikrini bildiryapti. Lekin nima uchun bolalarni o'chirishimiz kerak? To'xtanglar, buni yonda muhokama bo'lmasin deyapmiz. Bugun endi yoshlarga navbat berish kerakmi? Bu mayli, eshitish kerakmi? Hozir hammamiz aytyapmiz, bolani eshitish kerak, bola bilan his qilish kerak deyapmiz. Lekin bola gapirsa, to'xtab turib psixolog gapirsin deyapti. Bu nima uchun? Chunki bugun mana shu joydan biz o'zimiz tarbiyani boshlamasak, mana shu joyda to'xta, sen emas, sen gapir degan gapni gapirishimiz kerak. Kechirasizlar. To'g'ri, Ali Hadib bolani aytganini qilish bu narsa deyish mumkin. Bu narsa bolani menini manga aylantirib qo'yish mumkin. Ya'ni man qilishim mumkin. Lekin bu narsadan oldin bu yoshlarni eshitish kerak. Bular nimanidir gapirmoqchi. Qayta-qayta aytayapti. Hammasi o'ziga yarasha fikri bor. Lekin joyi bor, deyishtiladigan joyi bor. Yo'q, kechirasiz. Men aynan mana shu joyda. Hozir emas-da, mavzu boshqa narsa. Maktab yig'ilishini o'qituvchilar boshqasi muhokama qilmayapti. Hech kim yoshlarni ovozini o'chirayotgani yo'q. Hozirga qarab gapiring. Men yoshlarni doim himoya qilib kelganman. Kechirasiz. Bu yerda gap auditoriya noto'g'ri tanlanganida ketyapti. Mavzudan tashqariga auditoriya noto'g'ri emas. Auditoriya o'zi o'rnida. Chunki qachondir payt keladi. Siz juda ham bilimdon qilib ko'rsatmang. Kechirasiz. Hamma narsa o'zini payti keladi. Hamma tushunadigan aynan payti keladi. Men sizga qo'shilaman. Mana shu davraning maqsadi o'smirlik davrida sizning fikringiz nima? Sizning fikringiz nima bilish. Sizni hamma chiroyli gaplar. Ota-onalarga fikr o'rgatyapman. Chiroyli gaplardi. Chiroyli gaplardi, realmi, real emasmi? Bugun solishtirish kerakdir balki. Bizga ajratilgan vaqt ming afsuski o'z nihoyasiga yetdi azizlar. Biz o'smirlik davrini muhokama qildik. Ya'ni ota-onalar munosabati va o'qituvchilar maktabdagi holatni haqida fikr va mulohazalarni barchasini eshitdik. Xulosa qilish esa aziz tomoshabinlar o'zingizga qoladi albatta. Aynan bugungi mavzuyimizga befarq bo'lmagan barcha bizni tomosha qilgan teletomoshabinlarimizga shu fursatlarda o'z minnatdorchilik so'zlarimizni izhor etamiz. Gap chiqdi ko'rsatuvimiz esa shu fursatlarda nihoyasiga yetdi. Jonli efirimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda, lekin Toshkent telekanalida jonli efir yana davom etadi. Bir necha soniyalardan so'ng poytaxt informatsion dasturining rus tilidagi soni efirga chiqadi. Bizni kuzatishda davom eting, Toshkent telekanalidan aslo yiroqlashmang.